Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz va kanalimiz mehmonlari. Aziz do'stlar, siz bilan yana ekran qarshisida diydorlashib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Ushbu dasturga ketgan mehnatlarni e'tiborga olib, bir dona like tugmachasini ayamasdan bosib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Obuna bo'lmagan holda tomosha qilayotgan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchasini ham yoqib qo'ying. Shunda siz ushbu chiqarayotgan yangi texnikalarimiz narxlarini birinchilardan bo'lib tomosha qilishingiz mumkin. Biz bugungi ushbu dasturni quyidagi ushbu texnikalar orqali tayyorlashga harakat qildik. Eslatib o'tamiz, agarda kimdadir sotiladigan texnikalardan bo'lsa, mana shu ekrandagi raqamlarga murojaat qilsangiz, sotilishida biz yordam beramiz. Demak, azizlar, biz esa uzoq chizmagan holda ushbu dasturni boshladik. Marhamat, tomosha qiling. Bizning bugungi ushbu dasturimizni Qashqadaryo viloyatidan sotuvga qo'yilgan ushbu T28 texnikamiz boshlab beradi. Aziz do'stlar, texnika holatiga keladigan bo'lsak, kapitalni remontdan to'liq chiqqan 100% ishga tayyor holatdagi texnika deb aytib o'tishmoqda akalarimiz. Umuman xarajat, rasxod joylari yo'q, hozirda yurib turgan texnika ushbu texnikamiz. Qo'shimcha holatda pritsip qo'shib beriladi. Komplekt holatda 28 million so'm so'ralmoqda ekan. Albatta savdosi ustida kelishlar deb aytib o'tishmoqda. Qiziqgan olmoqchilar mana shu ekranda raqamlarga murojaat qilishlarini so'rab qolgan bo'lardik. Manzilimiz aytib o'tganimizdek Qashqadaryoda. Keyingi navbatimizni esa shu MT81 traktorimizga beramiz. Holat ma'lumotlariga keladigan bo'lsak, idealni holatda yurib turgan texnika deb aytib o'tishmoqda. Motor, korobka, zadni va holatlari yaxshi holatda, balonlar ham o'rta yaxshi holatda ushbu texnikamizning. Aziz do'stlar, ushbu texnikamizga 70 million so'm narx qo'yilgan ekan. Albatta savdosini ustida kelishamiz deb aytib o'tishmoqda. Ushbu 81imizga qiziqgan olmoqchilar uchun akamizning raqamini ekranda qoldirdik. Marhamat, gaplashingiz mumkin. Manzilimiz esa Samarqandda. Aziz do'stlar, keyingi navbatni ushbu komplekt holda sotuvga qo'yilgan mini traktorimizga beramiz. 2013 yilda ishlab chiqarilgan vidushi bir porshenlik texnikamiz. Ideal holatda foydalanilgan texnika deb aytib o'tishmoqda. Hozirda ham rasxod, xarajatlik joylar umumiy yo'q. Qo'shimcha holatda pulik chizil bor qo'shib beriladi deb aytib o'tishmoqda. 4500 so'ralmoqda ekan komplekt holatda. Albatta kelishadi ustad deb aytib o'tishmoqda. Qiziqgan olmoqchilar uchun marhamat, ushbu ekrandagi raqamlarga murojaat qilishlaringiz mumkin. Manzil Namanganda. Azizlar, keyingi navbatni esa ushbu TT8011 traktorimizga beramiz. Holat ma'lumotlariga keladigan bo'lsak, idealni holatda yurib turgan texnika 2008 yilda ishlab chiqarilgan. Hozirda rasxod, xarajat joylari umuman yo'q. Texnik ko'rikdan 100% o'tgan deb aytib o'tishmoqda. Ushbu ideal texnikamizga 25 million so'm narx qo'yilgan ekan. Albatta kelishamiz deb aytib o'tishmoqda. Qiziqgan olmoqchilar mana shu ekrandagi raqamlarga murojaat qilishlaringiz bemalol mumkin. Manzil Jizzaxda. Keyingi navbatni esa ushbu komplekt holda sotuvga qo'yilgan Yumuz traktorimizga beramiz. Texnikamizning hamma dokumentlari joyida, o'zi ham ishga tayyor holatda yurib turgan texnika deb aytib o'tishmoqda. Komplektlarda pulik chizil qo'shib beriladi. 40 million so'm narx qo'yilmoqda ekan komplekt holatda. Albatta kelishlar ustida deb aytib o'tishgan savdosini. Qiziqgan olmoqchilar mana shu ekrandagi raqamlarga murojaat qilishlarini so'rab qolgan bo'lardik. Manzilimiz esa Sirdaryoda. Vazdir keyingi navbatni esa komplekt holda sotuvga qo'yilgan yana bir mini traktorimizga beramiz. Mini traktorimiz idealni holatda foydalanilgan, yurib turgan texnika deb aytib o'tishmoqda. Komplektlarda pulik chizil barona urug' tashadigan apparati bor deb aytib o'tishgan. Albatta 4500 narx qo'yilgan ekan shu mini traktorimizga. Savdosi ustida kelishamiz deb aytib o'tishgan. Qiziqgan olmoqchilar uchun akamizning raqamini ekranda qoldirdik. Marhamat, gaplashishingiz mumkin. Manzil Toshkentda. Aziz do'stlar, shu bilan bizning bugungi ushbu dasturimiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling. Keyingi yangi dasturlarda uchrashguncha xayr.